ortimdan ergashar belgisiz soya. Qora ro'yo kabi sudralar sovuq. Yo'qdir panoh menga, yo'qdir himoya. Bemajol izma iz kelar ul yovuq. Goh g'azabla boqar, goho quturib, hasratdan qoraygan uning yuzlari. Undan qochib bo'lmas, bo'lmas qutulib, yuragim ustidan o'tar izlari. Tani odam uchun noyob, beqiyos, obijdon shevasi mukarram tuyg'u, lekin men tuproqqa otdimmi bexos, balki qamchinlangan vijdonimdir u. Ishqim osmonda tanho oq quchdi, qo'ldan uchib ketdi, yoqib qismatim, butun va'dalar yolg'ondir, kuchdir. U balkim xorlangan ilk muhabbatim. Muhabbat, sen menga vafo qilmading, sevgi sahrosida osiy masuva, men seni bilardim, meni bilmading. Balkim u soya emas, sensan bevafo. Hey farzand dog'i, hey achchiq jolalar, ota-onangizdan xato o'tdi-ku. Yo'q, yo'q, xato qilmang sizlar bolalar. Sho'rlik bolalarning soyasidir u. Kimni aldadim men? Kimni sotibman? Kimning hayotiga chaplab qo'ydim dog'? Men kimning nafs ko'rpasida yotibman? Balkim u sotilgan iymonim, eyvoh. Tilim haqiqatdan tondi bir zamon, qochdi ko'zlarimdan tiraklik uyqu, kechira olmasman seni hech qachon. Sen balkim qo'rquvsan, shamparak qo'rquv. Ey soya, kelaver payti yetgan, go'yo tugayotgan kabi hayotim. Ehtimol umrimning yarmi o'tgandir, ehtimol yarmiga qolganman botib. Kor qilmas afsuning, yetmagay kuching, sadaqa chaqaday otgayman yo'lga. Ay soya izg'irsin poyimda nechun? Sen kimsan, nimasan ey mavhum kulka? Ortimdan ergashar belgisiz soya. Pinjig'ida bordir amalu asos, yo'qdir panoh menga, yo'qdir himoya. Do'stlar u qasosdir, muqaddas qasos. Rauf Parfi, Ustürk.